Babam pam. Bugün bizde HP Spectre X360. Hozir açıp taşıyman. Kutusu kegan. Çizim ne varligini ko'ramiz hoz. Paris Maldivada tiqilib qolgan. O'shanga obzorim out qizman. Narsalar tushib ketadi hozir, narsalar ko'p ekan. Nega 360 deyilgan uchun bo'lgan bo'lsa kerak, chunki bu kompyuter 360 gradusga buklanadi. Mana bunaqasiga. Aha. Ichida quvvatlagich va mana bunday quti bo'ldi. Quvvatlagich ekan faqat. Endi men Farizga o'xshab sizlarni ko'p kuttirmayman va darrov xususiyatlarga o'tib ketadigan bo'laman. Xullas, salom. Bu Texnoplov, men Sadullo Abdullayevman. Fariz bu obzor obormayotgani uchun va qattadir boshqa davlat tiqilib qolgani uchun o'zimga o'zim Sadi Boss. Ko'rinishi, materiali va og'irligi bo'yicha qanaqadir arzon noutbuk emasligi sezilib turibdi. Protsessori bu yerda Intel i7-13700H, 16 GB RAM va 1 TB SSD. Videokartasi bu yerda Intel Iris Xe Graphics, ya'ni bu igravoy noutbuk emas, videokartasi Intelniki. Oldindan o'rnatilgan Windows 11 va ekrani 16 dyum 3K IPS LED. Aytganimdek 360 gradusga buklanadi va undan tashqari Bang & Olufsen karnaylari bilan barmoq izi skaneri bor. Kim bilmagan bo'lsa, Bang & Olufsen karnaylar va o'zi audio tizimlar dunyosida Bentley Rolls-Royce hisoblanadi va masalan Notebook­dan chetlashadigan bo'lsa, o'zligisini alohida chiqaradigan audio sistemalar juda ham zo'r, juda ham sifatli bo'ladi. Va ularning mana bu yerda nomi borligi hech bo'lmasa qanaqadir avtoritet berib turadi. Displeyga birinchi bo'lib to'xtaladigan bo'lsam, bu HP ning birinchi 360 gradusga buklanadigan sensorli laptopi emas, lekin bu versiyada sensori yaxshilangan va to'g'risini aytsam, ha, sezilyapti bu narsa yaxshilangani. Displeyi Corning Gorilla Glass NBT oynasi va zarbalardan himoyalangan. Yorug'ligi esa 400 nit va low blue light xususiyati bor bo'lgani uchun u sizni ko'zingizni himoyalab turadi. Lekin 400 nit bu bilasizlar, ofisda ishlatish uchun, ichkarida ishlatish uchun yaxshi, ammo quyoshning tagida mabodo ishlatmoqchi bo'lsangiz, qiynalib qolishingiz mumkin. Ekrani 120 Hz va vazni 2,5 kg, aytganimdek, vazni kattaroq, ko'proq. Buni ikki tarafi bor. Birinchidan kompyuter sifatliligi sezilib turadi, birinchidan, lekin ikkinchidan ko'tarib yurish noqulay. Siz ushbu laptopni turli xil rejimlarda ishlatishingiz mumkin. Laptop, tent, stand, tablet. Dizayniga to'xtaladigan bo'lsa, buning rangi, chiroyli ko'k rangi, nocturne blue deyiladi va o'zi korpusi alyuminiydan yasalgan. Shu deb to'g'risini aytsam, HP ni mana shu modelini dizayniga hech qanaqa savollarim yo'q shaxsan o'zimda. Ahamiyat bersangiz, audio jack bilan Type-C korpusga qiziq uslubda joylashtirilgan. Mundo burchaklashib ketyapti-da korpusi. O'shani mundo burchaklariga joylashtirib qo'yishgan shu portlarni. Undan tashqari bu yerda HDMI Q1, USB va Thunderbolt mavjud. Aytgancha USB ni ochaman desangiz, mana bu yerda USB g'alati ajoyib ochilar ekan. Ozni azgina ochib turar ekan USB sig'ib ketishi uchun. Bu umumiy dizaynni buzmaslik uchun qilingan, ya'ni mana shu dizaynni oqimligi buzilib ketmasligi uchun. AC Smart Pin adapteri ham bor ekan bu yerda va lekin kompyuter chiroyli bo'lishiga qaramay barmoq izlari shundoq
bilinadigan tarzda qolib ketar ekan ustida. Ya'ni chiroyli bo'lsa ham barmoq izlari doim qolib keturgani uchun sal taassurot buzilar ekan. Noutbukning klaviaturasida backlit yoritgichlari mavjud, ya'ni T-dan podsvetka berib turadi. Kamera shutter tugmasi bor. Agarda yaqinda ko'rgan bo'lsangiz, katta og'i videosini qilganmiz, sizni ortingizdan bemalol kimdir kuzatishi mumkin va shu uchun kameralarni ham jismoniy ko'rinishda bekitib turish kerak noutbuklarning ustida. Mana shu kamera shutter tugmasi kamerangizni mundoq parda bilan yopib beradi. Yana masalan biznes sohasida kerak bo'ladigan narsa bu mikrofonni o'chirib qo'yadigan tugma bor. Ano birdaniga so'kinib ketmoqchi bo'lsangiz, darrov o'chirasiz, so'kinib olasiz, keyin boshdan yoqib qo'yasiz mikrofonni. Va bu biznes noutbuk bo'lgani uchun ano gaming noutbukligiga o'xshab, mana bu klaviaturani yoritgichlari ham naqqa charaqlab turmaydi, jimjilador bo'lib. Shundoq bir xil tonda, bir xil ravishda, bir xil tempda yonib turaveradi har doim va agar anchadan beri ishlatmayotgan bo'lsangiz, o'zi o'chib qoladi batareyani anaqa tejash uchun. HP touchpad precision touchpad deb hisoblanadi. Bu degani siz xuddi sensorli telefonga o'xshab, touchpadda bir nechta barmoqni ishlatsangiz bo'ladi va u bir nechta barmoqqa reaksiya qiladi. Kamerasi HP TrueVision 5 megapiksel IR, ya'ni infrared, ya'ni qorong'i paytda ham sizni ko'rish kerak. Temporal noise reduction bor, ya'ni masalan, agarda shovqin joyida gaplashayotgan bo'lsangiz, atrofingizdagi shovqinni u pasaytirib berish kerak. Va integrated dual array microphones bilan kuchaytirilgan, ya'ni ikkita tarafdan mikrofonsiga qarab turadi va shu deb ovozingiz yaxshiroq yoziladi va siz bilan gaplashayotgan odamgacha yaxshiroq yetib boradi. Undan tashqari o'zi kameralarining xususiyatlari ko'p bu yerda. Auto frame, lightning correction va beauty mode beradi sizga. Bular masalan, agarda chiroq yetishmayotgan bo'lsa yoki chiroq mamutlardan urayotgan bo'lsa, yuzingiz qorong'i bo'lib qolmasligi uchun chiroqni to'g'irlab qo'yadi o'zi. Yoki ayollar uchun, ular bilasizlar, har xil uchrashuvlarda, biznes kollarda ana chiroqli bo'lib o'tirish kerak. O'sha ularga ham masalan qanaqadir beauty mode, ya'ni yuzni bo'yab qo'yadigan modi bor. Shuningdek, computer intelligent sensing xususiyatlariga ega. Bu masalan sizga nima beradi? Walk away autolock degan narsa bor bu yerda. Ketib qolsangiz, ketib qolgan paytingizda kompyuteringizga kimdir o'tira olmasligi uchun yoki narsalaringizni o'qa olmasligi uchun ketib qolishingiz bilan u blokka tushib qoladi. Undan tashqari auto screen dimming va privacy alert degan yana ikkita funksiya bor bu yerda. Bularni agarda nimaligini bilmasangiz yoki bilsangiz, izohlarda ularni ma'nosini yozib ketishingiz mumkin. Qani nomi bo'yicha topasizlarmi nima deganligini yoki yo'qmi? Bang & Olufsen karnaylari haqida sizlarga aytib berib bo'ldim. Ularga qo'shimcha sifatda bu yerda audio boost bilan quad speakers bor, ya'ni quad speakers bu 4 ta karnaylari mavjud va audio boost bu haliga ovozni yaxshilab beradi. Video orqali ovozni sifatsizga to'liq ko'rinishda yetib bormasligi mumkin, lekin baribir ko'rsatib beraman, eshitib ko'rasizlar hozir. Yuragi haqida ham bir marta gapiradigan bo'lsam, aytib berib bo'ldim. Bu yerda protsessori Intel Core i7 13700H, 16 GB RAM va 1 TB SSD. Hozirgi zamon talablariga bu xususiyatlar bemalol javob beradigan bo'lsa ham, bu baribir o'yin uchun noutbuk emas, biznes uchun noutbuk. Lekin biz texnoplofmiz va bizga baribir o'yinlarni o'rnatib ko'rib o'ynab ko'ramiz. Mana natijalar sizga. Aytgancha bu yerda yana HP Palette degan ilova bor. U orqali masalan eskizlar chizishingiz mumkin va telefonni yoki planshetni mundoq qilib ikkinchi ekran sifatida ulab qo'yasiz-da, telefonda masalan rasm chiqib turadi-ku, ana shu rasm laptopni ekranida ham chiqib turadi-da, keyin siz ana shu rasmga qarab, uni ustidan mundoq chizib, ana shu rasmni eskizni o'zingizga chiqarib olishingiz mumkin. Esingizda bo'lsa, yoshligimizda mana qora qog'ozlar bo'lardi. Ularni bu rasmni tagiga qo'yardingiz-da, rasm ustidan mundoq qalam bilan chizsangiz, keyin qog'ozda ham pichaz bo'lib chiqqan bo'lardi o'sha rasm. Xullas, xuddi o'zingiz chizganingizdek bo'lardi keyin. Bu ham mana shu kabi texnologiya. Va mana shu rasmlarni keyin HP Quick Drop degan texnologiya orqali telefondan bu yoqqa, bu yoqdan telefonga tashlashingiz mumkin bemalol.
Simsiz. Xulosa qiladigan bo'lsak, ushbu kompyuterning birinchi bo'lib kamchiliklarini ko'rib chiqaylik. Birinchi kamchiligi buni vaznida. Ayniqsa, agarda bu kompyuter biznes uchun mo'ljallangan bo'lsa yoki o'qish uchun mo'ljallangan bo'lsa, uni doim ko'tarib yurish kerak, to'g'rimi? Va ko'tarib yurish uchun 2,5 kg bu ko'p. Undan tashqari esa portlari kamlik qiladi. Agarda masalan sichqonchani USB dan ulab qo'yib, bir paytning o'zida fleshkani ham ulab qo'ymoqchi bo'lsangiz, port yetishmay qoladi. Shu uchun adaptor sotib olgan to'g'ri keladi. Undan tashqari esa mana shu laptop 360 gradusga bukilishiga qaramay, sensorlik bo'lishiga qaramay, yaxshi sensorli bo'lishiga qaramay, ichida HP rechargeable tilt pen yo'q. Haligi o'sha HP paletda bu narsalarni bemalol qo'lingiz bilan emas, qalamcha bilan chizishingiz uchun shunday kompyuter yasagandan keyin, shuncha narsani qilgandan keyin ichiga qo'shib qo'yishsiz bo'lardi. Aytgancha batareyasiga keladigan bo'lsam, bu yerda 83 watt soat batareyasi va undan tashqari eko rejimi ham mavjud. Men masalan mana shu videoni yozayotgan paytimda kompyuter butun vaqt yoqiq edi va to'g'risini aytsam, zaryadka o'tirganim uchun 10% ketib qoldi. Mana shu videoni yozganimcha. Men esa uncha harakat qilmadim unda. Endi o'zi bilasizlar, Windows laptoplarini zaryadkasiz olib yurish ilojisi yo'q. Har doim zaryadka bilan yurish kerak baribir. O'shanga bu jack katta ahamiyatga ega emas. Baribir zaryadka bilan yurasiz. Shunaqa gaplar texnoshpazlar. Agarda noutbuk haqida sizning savollaringiz paydo bo'lgan bo'lsa, izohlarda albatta yozinglar, albatta javob beramiz va narxni o'zingiz topib ko'ringlar. Narxni atiylabdan aytamiz bu safar. Topib ko'rasizlar. Nega topib ko'ringlar deb so'rayman, chunki menga shunchaki qiziq. Mana noutbuk sizlarga tasvirlab berdim. Mana shunaqa xususiyatlarga, mana shunaqa sifatga sizlar nech pul bergan bo'lardinglar deb qiziqqanman. O'shanga izohlarda yozib ketinglar. Siz esa Technoplov kanali edingiz. Like bosinglar, obuna bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Backstage. Xullas sizlarni ko'p kuttirmasdan darhol xususiyatlarga o'tib ketamiz. Xullas i7TH-mi yoki i7-chimi? Precision touchpad funksiyasini qo'llab-quvvatlaydi. Bu nima degani? Алло. А? Вот, не получилось даже сейчас открыть. Готовы? 2, 3. Положи. Что? Возьми, положи. Положи. Что?